yaşınız, yaşınız neçede? Yaşım 32. 32. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli bizni Hediye TV kanalının kuzatuvchilari ve bizlerini vatanda ve chet elde kuzatayotgan barcha dindosh, vatandosh, aka-uka opa singillar. Mana bizga bugun O'sh viloyati Qorasuv rayonidan, ya'ni Qorasuv shahridagi Assiskada yashayotgan bir xonadon bizga murojaat qilib yordam berishlarini iltimos qildi. Biz hozir xodimlarimiz bilan birgalikda ana shu xonadonni xabar olgani hozir inshaalloh tushib boramiz. O'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rasizlar. Aytishlariga qaraganda uylar yo'q, ana shu ishxonada bir tashlandiq joyga o'xshagan joyda yashayotganligi, romlari ham oynaklari ham yo'q, kilonka tutib tomlardan chakka o'tgan holatda yashayotganligi haqida bizga xabar berdi. Inshaalloh hozir o'z ko'zimiz bilan borib tushamiz va sizlarga ham ko'rsatamiz. Qani ketdik bo'lmasa. Mana aziz birodarlar, mana Qorasuvdagi bizni chaqirtirgan bir xonadonga keldik. Boya aytib o'tganimizdek, Qorasuv assiskasida shu mana bu bizdan edi yashaydi. Subhanalloh, mana hozir ichkariga kirib ko'ramiz, holatini o'rganamiz. O'zlaringiz guvohlar bo'lasizlar inshaalloh. Mana atrofda bir mahalla ham yo'q ekan, boshqa bir joylar ham yo'q. Faqat o'zlar yashasharigan. Orqa tomon qabriston. İnşallah hazır. İçeriye kiramız. Mana birodarlar Qorasuvdagi mana bu Assiskada yashaydigan bir xonadonga keldik. Shunday bir kilonkalar to'sib, romlar ham yo'q ekan, tomlardan chakka o'tar ekan, shunday holatda yashar ekan. Birodarlar, mana qish kunida sovuq, juda bir qiyin holatda yashar ekan. Hozir ichkariga kirib, o'zini holatini ko'ramiz. O'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Ani. Bismillah. Shunday holatda subhanalloh hech qanday bir sharoit yo'q. Bismillah. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Yaxshimisizlar? Tuzimisizlar? Tinchmisizlar? Bizni chaqirgan ekansizlar. Shunday holatda yashaysizlar ekan ko'rdik mana tashqarilaridan. Bitta shu xona, boshqa xona yo'q a? Subhanalloh, ammo tomlardan chakka o'tadimi? Tomlardan chakka o'tadi. Har yili kilonkor yopamiz 20 metr. Yomg'ir jar yopib o'tgan joylari ham bor. Hozir bolalaringiz nechta? 3ta farzandim. 3ta farzandingiz bor. O'z yoshingiz nechida? Yoshim 32 kirdi. 32 kirdimi? Subhanalloh. Asosiy tirishchilik nima bilan bo'ladi? Asosiy tirishchilik shu. Endi flop yashayapmizda. Qo'ni qo'shnilar mahalla ko'y yordam berib turibdimi? Qo'lidan kelgancha qo'lida bolalar yordam berib turadi. Aka-ukalaringiz bormi? Yo'q, yo'q, aka-uka singillarim yo'q. Ota-onalar ham o'tib ketganmi? O'tib ketishganmi? Katta bolam qo'lda katta bo'lganmi? Yordam beradiganlar bo'lsa yaxshi bo'lardi. Mana siz eshitgan aka-ukalarimiz yordam qo'llarini cho'zadilar inshaalloh mana shu bolalar uchun ham. Allah'ın razı olsun onlardan. Şunca kıyılandı, nasıl ki kıyılandı. Karı kilo kilardı, oturamız dedi. Subhanallah. Yığılın sinin inşallah Allah Teala size yardım versin. İnşallah Allah Teala gaybıdan veremem dediğim bu ses hiç nesemez. Yusuf veremem degen aküklerim çıkardım hani vay. Mumun Müslümanlar arasında sizlerde şuna kadar teşekkür edenler yok. İnşallah. Alloh yordamchisiz bo'lsin. Yig'lamang seni. Mana bizning hadiya tomonidan bizga homiylik qilayotgan aka-ukalarimiz bor, opa singillarimiz bor, chet elda ishlab yurganlar. Shularni nomidan shuni qabul qilib qo'yasiz, ularni haqqiga duo qilib qo'yasiz. Shu bolalar uchun inshaalloh. Amin. Alloh taolo yengilligini bersin. Shu oilaning manzilini hozir ekranda yozib qoldiramiz birodarlar. Qanday bir ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, yordamilar bo'lsa shu oilaga to'g'ridan-to'g'ri berib ketishlar mumkin bo'ladi. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Yordam beraganlar bo'lsa yaxshi bo'ladi. Inshaalloh chiqib qoladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli birodarlar, o'zingizlar guvoh bo'ldinglar. Mana shu Qorasuv shahridagi Assiskada yashayotgan oilani hozir kirib ko'rdik, sharoitini o'rgandik. Mana sohibasi bilan gaplashdik. Mana bolajonlari turibdi. Qish kunida bu oila uchun uy qurish niyatidamiz. Mana inshaalloh toma-toma ko'l bo'lar deganlar.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytganlar ki, sadaqa balolarni daf qiladi deganlar. Alloh subhanahu va taolo bitta xayr ihson qiladigan bo'lsa, sadaqa qiladigan bo'lsa, uni 700 barobarigacha qaytaraman degan va'dalariga muvofiq siz azizlardan shu oila uchun ihson qilishlarini iltimos qilib qolamiz. Mana inshaalloh shu kungacha juda ko'p oilalarga yordam berdik. Juda ko'p kasallarni mana chet ellarga yubordik, o'zingizlar guvohsizlar. Inshaalloh mana shu xonadonni ham müşkülünü asan kıladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taoloning huzurida juda katta bir ajr mukofotlarga ega bo'lib qolamiz inshaalloh. İnşallah mana shu kunlar ozgina ilishligi bilan sizlardan kelgan ehsonlarni jamlagan holatda bu oila uchun uy qurishlikka kirishamiz. Har bitta holatni inshaalloh sizlarga yetkazib boramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar birodarlar? Mana men yashash sharoitim olib sizlarga jo'natyapman. Shu yerda yashayamiz, bu yerda ishxona. Mana tevasi klanka olib maqlamiz. Mana aynalar ham yo'q klanka. Ishonmasanglar. Ikki qavatdan klanka yopilgan. Mana hozir ichkariga kirib maqlam, mana shu saqorong'ilar tushib qolgan. Çıxalışı mümkün, doğrusu. Mana, mənim bollarım. Mana, üyüm. Gəllər. Mana. Svet aşıqda ilə bollu gücün qorongur çöldü, köpçə. Qorongur qop qalı. Şəhərdə yaşayamaz. Yordam beruvchilar bo'lsa, yordam beruvchilar yaxshi bo'lardi. Şəhərdə yaşab maqlamiz. Mana sharoitda. Mana Şaşırdım, şu.